Hop, assalomu alaykum Hamza Uz kanali obunachilari. Bugun biz 17 dekabr 2025 yil biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Hamza shaharchasida Abjabor akamizni xonadonlarida ikki dona toza xolis semental buqachalar to'p serga. Obunachilar, ekranga nomerlarni yozib beramiz, qo'ng'iroq qilaverasizlar, bittadan layk tugmachasini bosib ketasizlar. Xo'p, mana shu yerda qo'ng'iroqchalar bor, o'shalar yoqib qo'ysalar, serga SMS bo'lib yetib boradi chiqargan videolarimiz. Bo'lmasa videoroliklarimiz boshladi. Bo'lmasam bular bittasi, mana unisi 3 oylik ekan, 3 oylik, bunisi 3,5 oylik ekan. Qonlarga, hamma yo'g'iga bexijolat garantiya berishar ekan. Hamma yo'g'i sog'lom ekan, yeb ichishlari yaxshi. Hamma yo'g'i joyida. Yeb ichishlari yaxshi, joyida ekan. Narxlari, bunisiga qancha yetamiz? Ikkovi jupiga yetilaveradi, qo'yiq suyug'i 24,5dan kami bor. 24,5dan kami bor qo'yig'i suyug'i. Ha, kelishtirib. Kelishtirib berilaveradi. Obunachilar, alaykum. Stakan tuyoq, oq tumshuq, oq kiprik, bunaqasi kamdan kam bo'lyapti. Tez aloqaga chiqib, jurbalarga semental ishqibozlar поделиться qilib yuborasizlar. Obunachilar, stakan tuyoq mana. U nima deyapti bular? Mana o nima deyapti bular? Mana ko'ryapsizlarmi babaqalarini osilganini? Semental ishqibozlarga jo'natib beramiz bularni. Obunachilar, gazini bosib kelaverasizlar, bunaqasi kamdan kam. Jupiga 24,5dan сразу aloqaga chiqilaveradi. Obunachilar, turishlarini, baqa baqalarini qaranglar. Bo'lmasam hozir nomerlarni aytamiz, bemalol bexijolat. Nomeringizni ayting, Abjabor aka. 94lik. 94lik. 122. 122. 0493. 0493. Aloqaga chiqinglar, сразу bittadan подписаться ayamanglar, bosib tashlanglar. Ikkovini bir joyga oladigan bo'lsa, dastlabki xizmatini ham kelishtirib beraveramiz. Dastlabki xizmatini ham kelishtirib berilaveradi. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab albatta. Подписаться ayamanglar. Xo'p, xayrlashamiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Haqqingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingiz ehtiyot qiling yaqinlar uchun. Salomat bo'ling.